Zari, yaxshimisan? Voy, shu desang, sanga aytgan muammolarimnichi, problemalarimni oyijonga aytuvdim, qaynonamlarga jahllari chiqib ketdi qanaqadir ham, xuddi man o'g'illarini pulini ishlatib qo'yayotgandek mani qo'llab quvvatlamadilar. Oyimlarga aytsam, "Hammada shunaqa bo'ladi", dedilar. Ular ham поддержка bermadilar. Nima qilsam ekan? Voy, o'rtoq, man sani allaqachon Go'zal Uralnan darslarida qatnashyapsan deb o'ylayapman. A san ular Instagramlariga подписка bo'lgansan-ku, layklar bosyapsan, kommentariyalar yozyapsan, muammolaring yo'q deb o'ylovdim. Ha, o'rtoq, darslarni ko'rdim, lekin bilmadim, darslar yordam beramikin, yo'qmikin, ikkilandimda, olmadim. И тем более man bolamni tashlab ketishga odam yo'qu, kimga tashlab ketaman? Voy, popu, qizimmisan? 21-asrda yashayapmiz-ku, darslar onlayn, o'zingga qulay vaqtda shug'ullanasan. O'zing bo'shagan vaqting shundoq kirib darslarni bajarib, yana bemalol savollaring bo'lsa, savollarni bersang bo'ladi. Man уже ikkinchi marta shug'ullanyapman. Yangi avlod trenajyor chiqardilar, vau, ko'rsang, shunaqa zo'r, арабский raqs deysanmi, tverk deysanmi, voy, unga qo'shib shunaqa zo'r bonus darslar berganlar, voy, Layli Majnun bo'lib qolasan, ishongin. Undan tashqari, o'zing самооценка laring shunaqa oshib ketadi. Yanachi hammasi mana shu kursni ichida, bitta pulli beriladi. Odamlar buni, oho, to'rtta, beshta kursga bo'lib yuborishgan. Ham trenajyor ham, ham intim gimnastika kursi ham, ham hamma bonuslar berilyaptida, вообще выгодно. Ha, o'rtoq, отзыв larni o'qidim, shunaqa zo'r ekan, havasim ham keldida. Lekin darslarni haqida bilish uchun, trenajyor haqida bilish uchun qayerga yozishim kerak? Kimga yozay? Mana shu videoni tagiga "Go'zalim" so'zini yozib qoldirsang, zo'r YouTubedagi video урок keladi sanga. U darsni ko'rib, san judayam ko'p savollaringga javob olsang bo'ladi. Undan tashqari, kommentariyaga "kurs" so'zini yozsang, kurs haqida menejer sanga batafsil ma'lumotni yuboradi. Voy, o'rtoq, rahmat kattakon. Shunaqa zo'r o'rtoqsanda, shunaqa yordam berding. Kimdan maslahat olishni bilolmayotgandimchi. Voy, rahmat. Sanga rostdan yordam berdi? Voy, o'rtoq, конечно, shunaqa zo'r natijalar oldim. Ko'ryapsanu, bizada прям romantika, sayohatlarga chiqish, ko'ryapsanu, qanaqa hayotim o'zgarib ketdi. Gullar постоянно sovg'a qilyaptilar. Подарка lar. Конечно, qo'shilib olgin, o'rtoq, o'shaning uchun. O'shaning uchun ham man ikkinchi marta ulanib oldim. Chunki effekti zo'r bo'lyapti, o'rtoq. Так что bunaqa возможность ni qo'ldan boy bermagin.